Alloh subhanahu va taolo qarangki, tavba qilguvchilarni yaxshi ko'rar ekan. Odatda inson olamida qaytib kelganini, pushaymon bo'lganini ko'p ham o'ziga yaqinlashtirmaydi. Lekin Alloh taoloni qarangki, u zotga qaytgan bandasini yaxshi ko'rar ekan. Innalloha yuhibbut tawwabin va yuhibbul mutatahhirin. Albatta Alloh mudom u zotga tavba qilib qaytguvchilarni yaxshi ko'radi. Tavvob bu taib emas. Toib bu tavba qilguvchi, tavvob esa ko'p tavba qilguvchi. Har doim tavba qilguvchi. Har gunoh qilsa darhol Allohga qaytguvchi banda. Alloh mana shunday bandani yaxshi ko'rar ekan. Inson borki xatodan xoli emas, ha? Kullu ibn Adam xato va xayrul xatoina at-tawwabun deb payg'ambar sanatganlar, odam borasi borki hammasi xatokor, hammasi gunohkor. Bu gunoh qilguvchilarning eng yaxshilari Allohga ko'p tavba qilguvchilari. Alloh subhanahu va taolo o'ziga ko'p tavba qilgan bandasini yaxshi ko'rar ekan. Shuning uchun banda modomiki uni qalbida iymon bor ekan, Allohga bo'lgan muhabbat bor ekan, dinga bo'lgan muhabbat bor ekan, har qachon gunoh qilgandan so'ng Allohga qaytishligi lozim bo'ladi. Allohni eslashligi, ne'matlarini eslashligi, afvini eslashi, jannatini eslashi, do'zaxini eslashi, u zotga rog'oban va rohaba, ham umid qilib u zotni jannatidan, ham azobidan qo'rqqan holatda hamisha tavba qilib turishligi lozim bo'ladi. Alloh mudom u zotga tavba qilguvchilarni hamda o'zlarini pok tutguvchi zotlarni yaxshi ko'radi dedi. Alloh subhanahu va taolo bizlarni barchamizga nasuh tavbani nasib qilgan bo'lsin.